Bugungi shodiyonaga tashrif buyurgan aziz mehmonjonlar, xush kelibsizlar, xushvaqt bo'linglar, hamisha hamma maqbullar. Hurmatli aziz insonlarimiz, davramizni o'zbekona odatlar bilan, ya'ni musulmon xalqiga, o'zbek millatiga odat bo'lgan ajoyib bir marosimimiz. Ya'ni bismillohlar bilan, yaxshigina tilak istaklar bilan boshlangan davra ham fayzli, ham ko'rkli bo'ladi. Hozir davramizga aziz insonimiz, vakil bo'lamiz, g'ulom avakimizni taklif qilsak bir chiroylikni qarsaklar bilan yaxshigina niyatlar bilan, bismillohlar bilan davramizni ochib bersalar, ana undan keyin ham soz, ham suhbat degandek davramizni davom ettirsak. Ulamo keling. Avvalambor assalomu alaykum. To'ylar muborak bo'lsin, tanajoningiz sog' bo'lsin. Mana bu kelayotgan qolaversa, aziz insonlaringizga o'zingizni yaxshigina tilak istaklaringizni bildirasiz. Rahmat. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar va mezbonlar, qishloqdoshlar. Mana bugun bir yaxshi kunda yig'ilib to'y arafasida o'tiribmiz. Biz ikkala yoshni mana Pirimovlar xonadoni, Qodirovlar xonadoni xudo ko'rishayotgan ekan, ikkala yoshga uzoq umr, baxt, saodat kelgusidagi hayotlarida kattadan katta muvaffaqiyatlar tilayman. Ulardan nasib bo'lsa, kelajakda bo'ladigan farzandlarning ham sunnat to'ylarini shunday shodiyona bilan o'tkazaydi. Shu bilan birga shu ustol atrofida o'tirgan barchalarimizning yaxshi kunlarimizda birga bo'laylik. Yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Mana endi davramizda Toshkentdan kelgan mehmonlar bor, o'zimizning Buxorodan kelgan mehmonlar bor. Shu bilan birga yana davramizni bu kechagi shodiyonani yaxshi o'tkazsak, tartib intizom bilan xo'sh deganim bittaman, ikkalasi baxtli bo'lsin. Mana kuyovimiz Erkinjon, kelinimiz Dilshoda xonimlarga yana bir bor uzoq umr, baxt, saodat kelgusidagi hayotlarda ulkan muvaffaqiyatlar tilayman. Baxtli bo'linglar. Davramiz ochiq, nozli matlardan olib turinglar. Rahmat amaki, tanajoningiz sog' bo'lsin. Avvalambor assalomu alaykum xonimlar hamda janoblar, aziz yurtdoshlar. Добрый вечер, дорогие дамы и господа. Ассаламу алейкум, кардашлар, кадрмейлер, айланайн, хурметли конавлар. Ассаламу алейкум, достанай, азиз, нурида тачлар. Ассаламу алейкум, яхшилар, кудлу, кадам кишлар. Шадык тола көнгелер, узун, кыска агалар. Обачалар, халачалар, хам шумтаке балачалар. Ишан хоча дамлайу, xursand bo'lgan bochalar. Xullas, ko'p davramizga tashrif buyurgan aziz xonimlar hamda janoblar, xush kelibsizlar, xushvaqt bo'linglar, hamisha hamma bo'linglar, qatoringizdan hech qachon kam bo'lmanglar. Tanishlaringiz sog', umrlaringiz uzoq, topganlaringizga Alloh rizosiga barokat bersin. Dasturxoningiz eniga ham, bo'yiga ham har tarafga kengayib boraversin. Hurmatli aziz insonlarimiz, bugun kecha bizga, ya'ni nikoh to'yimizga tashrif buyurgan barcha mehmonlarimizga bitta taklifimiz, ya'ni bugun kechamizni aybsiz, aybdor insonlardek boshlanib turgan Tohir Zuhro, Layli, Majnun, Farhod sherlari o'zbegimizni ko'rga ko'ra, ya'ni bir chiroyli qarsaklar bilan o'tirishga ruxsat bersak. Marhamat. Bugungi shodiyona kun barchalaringizga muborak bo'lsin. Tanishlaringiz sog', umrlaringiz uzoq bo'lsin. Endi bugun kechamizda nikoh to'yida beminnat xizmat qilayotgan Shirin bobo to'yxona sohibi sohibalariga, qolaversa nafaqat video xizmatida xizmat qilib kelayotgan YouTube blogeri aziz insonimiz Artur Jonga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Qolaversa oshpazlarimizga, qo'yingkim 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan barcha insonlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda davramizni davom ettirar ekanmiz. Bugun kechamizni fayzga fayz, ko'rga ko'r qo'shish uchun mana shu yoshlarimizni baxtiga, qolaversa kelgan mehmon mezbonlarimizni hurmatiga o'zlarini chiroyli dil izhorlarini go'zal qo'shiqlar bilan armog'on aylamoqchi bo'lgan xushovoz xonandamiz, yosh keksani qalbidan joy olib kelayotgan muhabbat kuychisi, o'zlarini chiroyli kuy qo'shiqlari bilan xalqimizni ko'nglidan joy olgan xushovoz xonandamiz Dilshod Jonovni chiroyli qarsaklar bilan davramiz to'riga, badiiy sahna maydoniga taklif qilamizda. Hammalaringizga yoqimli ishtaha, priyatna aptitafiyat olsun, osh olsun, bugungi to'ylar muborak bo'lsin. Marhamat.
Birozdan keyin biz akaga so'z beramiz, davramiz davom etasiz. Rahmat, salomat bo'ling. Avvalambor assalomu alaykum aziz davramiz qatnashchilari, aziz mehmonlar. Xush kelibsizlar mana bugungi quvonchli kunlar bilan, xursandchilik kunlar bilan tabriklaymiz. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Iloyim mana shu yerga yig'ilgan barchalaringizni xonadonlaringizda ana shunday yaxshi kunlar bo'laversin. To'ylaringizda xizmat qilish nasib qilsin. Yoshlarimiz baxtli bo'lsinlar. Bugun Xudo xolasa xizmatingizdamiz. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun marhamat. Thank you.
بزرگ هم آشلر کم دویم مقام بزرگ مبارک توی مبارک توی مبارک مبارک سرایلر مبارک بگیم شدی آن کم دور ایت شیلک مبارک بگیم شد ما Yaxshi yomon